g'oniyun anil alamin deydi o'zi haqida ma'lumot berganda manga deydi olamda hech nima kerak emas man olamdagi hamma narsadan man behojatman deydi alloh shuni ali abdulg'oniy degan sifat ismlar borki abdug'ani deydi bizda agar to'liq aytamiz desak abdulg'oniy bo'ladi ismi ya'ni g'oniy degani behojat zot degan hech nimaga ollohni hojati tushmaydi o'zi yaratgan maxluqotlarni birortasiga robbimiz olloh muhtoj emas lekin olloh yaratgan hamma maxluqot ollohga muhtoj bu degani olloh yomon narsalarni qaytardi u yomon narsalarni qilishikda o'ziga zarar borligi uchun emas biz bizni olloh yaxshi ko'rganligi uchun shu bandalarim zarar ko'rmasin qayerda bu dunyoda ham va u dunyoda ham shu zarar ko'rmasin deb turib olloh bularga chegara qo'yib qo'ygan qilmaysan bu ishlarni